Ishxonani ochib oldik. Hop, manzilimiz Toyzo'l 100dan Marg'ilonga tushishda, Marg'ilondan 100ga ketishda bo'ladi. Ko'cha cho'g'nasini oldida, ancha do'konlari og'irdan yo'lida. Ertalab bizga yurib keldi. Buni avlodga kuygan ekan. Kattalar o'tirgan ekan. Buni katta remont qilamiz buni. Keyin bizga suv ishlab chiqaradigan kompaniyani motorlari keldi. Men chiroyli qiladi, ishlashi zo'r. Engacha kompressorni bizga qo'yib berganmiz. Salatli qo'yganmiz. Bu yerga trubkasini ulab qo'yib beramiz. Ishi tayyor bo'ladi. Keyin bizga elektronika suv motorlar keldi. Biz abodiya qilib, hamma yo'lni almashtirib tayyor qilib berdi. Mana ko'rishlaringizga chiroyli turibdi. Ha, biz senga bunaqa kompaniyalar qilaveramiz. Suv motor o'zi bo'ldi, abodiyasi tayyor. Endi biz qo'g'onlar zapchast olib kelib qo'yganmiz. Mana shu yerda hamma zapchastlar sotiladi. Kelib so'raverasizlar. Kimga shunaqa obмотkalar kerak bo'lsa, pastdan o'rnatib qo'yamiz. Aloqaga chiqarasizlar, layerlar ham bosib qo'yamiz.